Ilohi omin. Ey Xudojonim, bugun Real yutsin. Mbappe, Xudo omad bersin, yo'lini ochsin. Viniciusga insof bersin Xudo. Iloyim shu yil Chempionlar Ligasini yutsa, bu dunyodan armonim qolmaydi, ey Xudojonim. A bir Real omad tilagancha bir o'zingga sog'lik tilasan. Jilli etmak. Ha, yaxshi ko'raman. Viniciusning ishlariga rivoj degancha dadam ishlariga omad de. O'zim o'qishga kiray deb niyat qil. A, jilli emasmisan? Tur ket. Tur, sani borligingni ham bilmaydi ular. Dadam, hozir kelaman. Qayerga ketyapsan sachoq olib? Ha, Tiyanshan tog'ida bitta daraxt bor ekan. Niyat qilib sachoq bog'lasa, niyating amalga oshar ekan. Ha, o'qishga kiray deb niyat qilmoqchimisan? Yo'q, ana bu Chempionlar Ligasida Real yutsin deb shu yil. Ey, san bash on san otang san ya har ey san bachagina borki, man yonimga kelsan, manga qara bacham, boramdan shunday sachoq olasan, shunday daraxtni bug' olasan. Qaytib Real demang. Ey, ket. Nima ular o'tiribdi soat 3da? Uya kuchuk kirdimikan yo? Murod. A, bacham, nima soat 3da mirillab o'tiribsan? Bir jonga og'rib o'tiribmi? Ey, yig'lamay to'g'risini ayt, nima bo'lib o'tiribdi senga? Real Bavariyadan yana qoldi. Ayt, san Realing qo'yib ketding. Soat 3da.